Ko'p ming yillik tarixga ega qadim Hindiston. Shuningdek, o'z saltanatlari ostida bo'lgan yana qator davlatlar tarixida Boburiylar o'ziga xos va o'chmas iz qoldirishgan. Joriy O'zbekistonning Andijonidan bo'lgan Zahiriddin Muhammad Bobur undan taxtni meros qilib olgan Humoyun shoh, Akbar shoh va Shohjahonlar davrida qurilgan obidalar jahon me'morchiligining eng sara durdonalari qatoridadir. Shohjahonning xotini Mumtoz Mahal uchun qurilgan Agra shahridagi Toj Mahal maqbarasi me'morchilik mo'jizasi sanaladi. Sevgi, muhabbat qasri va sodiqlik ramzi sifatida ko'riladi. Dehlidagi Humoyun maqbarasi shaharning eng ko'zga ko'ringan va sayyohlar oqimi uzilmaydigan go'shalaridan biri. Uni otasi Humoyun uchun Bobur Mirzoning nabirasi Akbar shoh bino qilgan. Deyarli 500 yillik tarixga ega chorbog' shaklida bunyod etilgan bu majmua Boburiylar sulolasining 150 nafari uchun oxirgi manzildir. Agradagi Qizil qal'a mamlakat poytaxti Dehliga ko'chirilgunga qadar Boburiylarning asosiy qasri sifatida xizmat qilgan va bir muddat Qal'ai Akbaridiya ham yuritilgan. Keng tarqalgan afsonada aytilishicha, Shohjahonning o'g'li uni 8 yil aynan shu qal'aga zindonband qilgan va u hayotining oxirgi kunlarini o'zi qurdirgan Toj Mahalga uzoqdan nigoh tashlash bilan o'tkazgan. Boburiylar sulolasi insoniyatga tuhfa qilib qoldirgan bu kabi turli afsona, tarix va jahon miqyosidagi me'moriy ahamiyatga ega obidalar soni behisob. Va bu obidalarning bugungi kundagi taqdiriga befarq qarab bo'lmaydi.